I want now to move in a very different direction and look at topic 6, which has to do with Adam and Eve. As we know, Genesis 1, 2, and 3 in the Bible describe Adam and Eve. Those three chapters are extremely important in understanding the Christian worldview, the biblical worldview. When I used to teach world religions at Kenyatta University in Kenya, Mesihiler dünya karşısına kursatış, kurgatış üçün min asosan birinci, ikinci, üçüncü ütüdanın üç babı da faydalanır edim. Çünkü bu bablarsız insanın tabiatını çünüş imkansızdır. Bizde vaktimiz cüda kub bulmasa da elbette bu bablarga bir itibar kınarsız. Bu şunday, İslam dünya karşısının təşkillənişi də Adam ve Mama Havva'nın haqqındaki fikri cüda ham muhim. Bizlərin dünya karşılarımız ortasında fark var, şunla birgəlikdə oxşas taraflar ham var. Men sizlərin yuqorda aytib ötkənimdik, Keniyadagi imomga mening Adam ata ve Mama Havva haqqındaki hikayem yoxmadı. Nimə unga yoxmadı? Bu İncil'ni o'rganish kitobining 3-chi kitobchasi. Unga nima yoqmadi? Unga yoqmagan narsa shuki, masihiy dunyo qarashda insoniyat har bir inson gunohkor, lekin musulmon dunyo qarashda esa odam ota va momo xavo ular yaxshi odamlar. Albatta ular xato qildi, lekin ular aslini olganda ularning tabiati juda ham yaxshi. Uning xatosini yoddan chiqarsa yoki kechirsa bo'ladi. Odam alayhissalom umuman olganda yaxshi odam, lekin İncil dünya qarashda esa, İncilda esa odam ota va momo xavo xudodan yuz o'giradi va har bir odam, har bir insoniyat gunohkor. Har bir insoniyatga qutqaruvchi va xaloskor kerak. İslom bo'yicha har bir odamga nasihat kerak, lekin İncil bo'yicha har bir odamga esa qutqaruvchi, xaloskor kerak. Demak, İslom va masihiylik o'rtasidagi farq. Aynen mana shu uchun İslom olimiga bizning masihiy dunyo qarashimiz yo'q. Yana bir musulmon birodarim menga bir katta masjidda uzoq gaplashganimizdan keyin menga qarab aytdi. Nasizmi menga yoqmagan narsa sizning hikoyangizdagi odam ota va momo xavoning hikoyasi yoqmadi deb aytdi. Nima unga yoqmadi? Unga yoqmagan narsasi shu ediki, odam ota va momo xavo butun insoniyat bilan birgalikda xudodan yuz o'girgan paytda odam otaning va momo xavoning oldiga keldi. Ular xudodan qochganida, xudoning huzuridan yuz o'girib qochganida xudoning o'zi odam ota va momo xavoning oldiga keladi, ularni qidiradi. Nimaga meni musulmon do'stimga bu hikoya yoqmadi? Chunki islomda hech qachon xudo insonni qidirmaydi, hech qachon xudo insonni oldiga tushib kelmaydi. Agar biz Qur'onda o'qiydigan bo'lsak, xudo odam ota va momo xavoga o'zining irodasini tushiradi, lekin o'zi hech qachon tushmagan. Lekin injilda esa xudoning o'zi yerga tushadi va insoniyatni qidiradi. Insoniyat xudodan yashiringan payti xudo uni topadi va ular bilan uchrashishni xohlaydi. Demak, mana shu islom o'rtasidagi o'xshashlik va farq. Shu yerda men aytmoqchimanki, birdan uyga vazifani ham qaytarib ketmoqchiman. Mana bu kitobdan 3-chi bobni o'qiysiz. Mana bu kitobdan esa 2-chi, 3-chi, 4-chi, 14-chi, 15-chi va 16-chi boblarni o'qiysizlar. Munozara bo'yicha mana 6-bob. Albatta bu biroz ko'proq, lekin hechqisi yo'q. Shunday qilib, Qur'oni Karimga asosan odam ota jannatda yaratilgan. Qarang, nimasi bu yerda qiziq. Xudo odam atoga o'zining nafasini puflaydi. Bu nima degani? Olim Katrego bu haqida shunday deydi. Odam ota Xudoning nafasi orqali Xudoning ruhini qabul qildi. Endi u oqni qoradan, yaxshini yomondan ajrata oladi. Ikkinchi tarafdan esa endi u tanlash huquqiga ega. Uchinchidan esa u butun yaratilgan narsalarni ishlatish va hokimlik qilish hokimiyatiga ega. U to'rtinchidan esa Xudoning inomi bo'lgan gapirish qobiliyatiga, nutq qobiliyatiga ega. Katrega aytishi bo'yicha balkim bu oxirgi emas, balkim yana boshqa narsalar olgan bo'lishi mumkin. Lekin kamida mana shu 4 ta narsa bo'yicha, mana shu 4 aspekt bo'yicha insonning tabiati,
haqida asosan islom olimlari bitta fikrga kelgan. Chunki insonga Xudo o'zining nafasini, o'zining ruhini puflagan. Adam ota yerda yaratilmagan, u jannatda yaratilgan. Shu yerda yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Shaytonga Xudo odam otani yaratgani yoqmaydi. Undan tashqari, shayton aytadiki, odamdan hech qanday yaxshi narsa chiqmaydi deb. Shunday bo'lsa-da, Xudo shaytonga quloq solmasa, odam otani yaratadi. Keyin odam otani Xudo tarbiyalaydi, unga o'rgatadi va butun hayvonlarning ismini unga bittalab o'rgatadi. Masalan, Xudo aytadi, mana bu timsoq. Albatta, u o'zbek tilida gapirmagan, odam qaytaradi. Bu timsoq deb. Shundan keyin odam ota butun hayvonlarning ismini tezda yodlab oldi, chunki u juda ham aqlli edi. Shayton ham bu butun hayvonlarning ismini birdan yodlab olmoqchi, lekin faqat yodidan chiqaraveradi, eslab ololmaydi, eslab qololmaydi. Shayton 5 minutdan keyin timsoqni yodidan chiqardi va eslolmadi. Odam ota esa buni eslaydi. Shundan boshlab shayton odam otaga hasad qilishni boshlaydi. O'zining mana shu hasadgo'yligidan odam otaga ziyon yetkazishni reja qiladi va shayton odam otani aldab uni o'sha yeyishi mumkin bo'lmagan mevadan, olmadan yeyishga majbur qiladi. Odam ota bu mevadan yemasligi kerak edi, lekin odam ota yedi va xato qildi. Shundan keyin esa Xudo odam ota va momo xovoni jannatdan yerga, yer yuziga surgun qiladi. Shunday qilib, boshida odam ota va momo xovo yer yuzida emas, jannatda yaratilgan. Odam ota va momo xovo xato qilganlaridan keyin ularni Xudo yer yuziga surgun qiladi. Lekin bu jazo sifatida emas. Odam ota va momo xovoni Xudo yerga surgun qilishidan sabab odam ota va momo xovoni sinash maqsadida, sinash. Odam ota mana shu tekislikka kelib tushadi, yer yuziga hozirgi Makkani o'rniga odam ota o'sha Makkada turgan qora tosh atrofiga keladi. O'shanda Xudo odam otaga islomni yuboradi. Islom o'sha payt osmondan odam otaning va momo xovoning qo'liga kelib tushadi. Odam ota qabul qilgan o'sha islom hech qanday bir kitobda yozilib qolinmagan. Bu og'zoki Xudoning og'zoki nasihatlari. Bu nasihatlarning ma'nosi shundaki, odam ota ishonish kerak, e'tiqod qilishi kerak, qanday qilib hayot kechirish kerak haqidagi nasihatlar. Shunday qilib odam ota Xudodan islomni qabul qiladi. Aynan mana shu nasihatni, aynan mana shu islomni oradan ko'p yillar o'tgandan keyin Xudo Muhammad alayhissalomga yuboradi. Muhammad alayhissalomga kelgan islom esa undan oldingi bo'lgan islomni, vahiylarni oxirgi tushuntirishi. Shunday qilib bizning yer yuzidagi hayotimiz sinovli hayot. Men mana shu sizlarga aytayotgan darsligim ustida fikr qilganimda mendan 100 ta imtihon uchun 100 ta savol tayyorlashimni iltimos qilishdi. Bu 100 ta savol 16 ta varoq bo'ldi. Menga bu yerdagi birodarlarimiz mana shu ishda nima bo'lsa ham 100 ta savol qilib ber, agar bu yerda tugatmasang Amerikaga borib tugatib keyin menga yuborasan dedi. Shunday qilib mana shu darslikni oxirida bizda yozma imtihon bo'ladi. Shunday qilib islom nuqtai nazaridan butun bizning hayotimiz bu katta bir maktab, katta bir imtihonga tayyorgarlik. Bizning darsligimiz bu islom. O'qituvchilar bu payg'ambarlar, imomlar. Darslikning oxirida imtihon bo'ladi. Shunday qilib islomda hayot bu sinov hayoti. Bizni har kuni Xudo sinaydi. Mana shuning uchun ham ko'p musulmonlar Qur'oni Karimni yoddan bilishadi. Chunki bu musulmonlar uchun bir o'quv kitobi. Ko'ryapsizlarmi bu qanchalik jiddiy? Shunday qilib Xudoning sinovidan o'tish uchun biz hamma Xudoning darsliklarini yaxshi bilishimiz kerak. Hayotimizning oxirida esa katta imtihon bo'ladi. Agar biz imtihondan o'tsak,
biz abadiy hayotga ega bo'lamiz. Agar o'tolmasak abadiy do'zoxga. Agar faqatgina biz sinovni oxirigacha sabr toqat bilan mana shu sinovdan o'tsak. Shunday qilib bizning yashashimizni bu yer yuzidagi yashashimizdan maqsad hayotdagi sinovlarga bardosh berish. Shunday qilib agar mana shunday tasavvur qiladigan bo'lsak, tarix hech joyiga harakat qilmayapti. Demak biz jannatda bo'ldik, jannatdan yerga tushdik va yerdan yana jannatga qaytamiz agar biz sodiq qolsak. Xudo bizni sinaydi, qanchalik unga sodiqligimizni, mana shu hayot sinovlarida unga qanchalik sodiq qolishimizni sinaydi. Agar imtihonlardan o'tsak jannatda, agar o'ta olmasak do'zoxga. Va bizning o'ng va chap tarafdagi farishtalarimiz biz qanchalik sinovlarda, imtihonlarda qanchalik o'zimiz Xudoga sodiq qolyapmiz yoki sodiq qolmayotganligimizni yozib boradi. Marhamat, savol bormi? Bu qanaqa farishtalar? Bu farishtalar ikkalasi ham yaxshi farishtalar, faqat bittasi sizning savoblaringizni yozadi, ikkinchisi sizning gunohlaringizni yozadi. Men yuqorida aytganimdek, bu ikkala farishta ham yaxshi farishtalar. E'tibor qilgan bo'lsalaringiz, musulmonlar namoz o'qiganlarida o'ng tarafga va chap tarafga salom berishadi. Xuddi shunday tushunchalar g'arbdagi ko'pgina xalqlarda bor, ya'ni bir yelkamizda yaxshi farishta, ikkinchi yelkamizda yomon farishta bo'ladi degan. Lekin musulmonlarda bu yerda ozgina farq bor ekan. Ikkalasi ham yaxshi farishta demak. Meni tushunishim bo'yicha bu ikkala farishta ham yaxshi farishtalar, chunki bu Xudo tomonidan yuborilgan farishtalar va ular faqat insonning savob va gunohlarini yozib yuradi. Shunday qilib, odam ota yer yuzini parvarish qilishi kerak. Jannatda emas, ya'ni yer yuzida yaratilgan odam ota va momo xova va Edam bog'i yer yuzida edi. Ular Xudoning suratida yaratilgan. Bu nima degani? Albatta buni bir ikki og'iz bilan tushuntirib bo'lmaydi. Demak, boshqacha qilib aytganda bizning insoniy tabiatimiz Xudo bilan munosabatda bo'lganimizda ko'proq ko'rinadi va to'g'ri ko'rinadi. Bu degani biz Xudo bilan munosabatda bo'lish imkoniyatiga egamiz. Shu bilan birgalikda biz Xudoning irodasini anglay olamiz. Biz butun tabiat va hayvonlar ustidan hukmronlikka egamiz. Albatta uni vayron qilish uchun emas, balki uni chiroyli va bundan ham obod qilish uchun hokimiyatga egamiz. Shu bilan birga har bir inson bu jonli zot. Bizning jonimiz, bizning qalbimiz o'lmaydi va abadiy yashaydi. Xudo bizni o'zining suratida yaratgan, demak bizning tabiatimizda, bizning qalbimiz, bizning jonimiz abadiy yashaydi. Shuning uchun ham o'lim bu hayotni to'xtagani degani emas. O'limdan keyin bizning jonimiz abadiy yashaydi. Xudo Odam ota va momo havoga katta javobgarlik topshiryapti. Ya'ni bu javobgarlik nimada ko'rinadi? Xudo Odam ota va momo havoga aytyapti. Bu yerda to'g'ridan to'g'ri Odam otaga aytyapti. Hayvonlarni nomla, ularga nom ber deb. Islomda esa hayvonlarni kim nomlaydi? Xudoning o'zi. Xudoning o'zi Islomda hayvonlarga nom beradi. Injilda esa hayvonlarni nomini odam ota beradi. Xudo odam otaga aytadi. Odam ota, senga ish bor. Mana shu hayvonlarga nom o'ylab top. Odam ota aytadi. Mana bu tumshoq bo'lsin deydi. Xudo aytadi. Mayli, agar sen tumshoq desang, tumshoq bo'la qolsin deydi. Aslini olganda, agar biz biron kishiga ism qo'ysak, biron kishini nomlasak, bu degani biz o'sha odamni ustidan hokimiyatga egamiz degani.
Bobil minorasini vayron bo'lgandan keyin tillar o'zgarib ketdi va men o'ylaymanki, hamma hayvonlarni boshqatdan nomlab chiqqanmi? Men bu yerda bir narsani aytmoqchiman. Bizning, ya'ni boshqa narsalarga nom berish hokimligimiz qolgan. İslomdagi mana shu shayton haqidagi ta'limot juda yaxshi. Agar bizning xatolarimizni shayton yodidan chiqarsa, bu juda zo'r bo'lardi. Shunday qilib Odam ota va momo Havo o'zlari tanlov qiladi. Tanlov bo'yicha mevani yeydi va shu bilan Xudodan yuz o'girishadi. Bu qanaqa daraxt o'zi? Mening fikrimcha bu tabiatni ko'rsatyapti. Hozirgi kunga kelib zamonaviy madaniyatimizda biz fanni juda ham yuqori ko'tarib yubordik. Fan, ilm biz uchun Xudo o'rniga chiqib qoldi. Biz aytamizki, har qanday yaxshilik va yomonlikni bilish uchun fan va ilm kerak deb. Ilm fan bu demak tabiatni o'rganish va biz shunday qilib tabiatni boshqacha qilib aytganda yaratilgan narsani yaratuvchidan yuqori qo'yyapmiz. Nafaqat bugun, hatto o'sha odam ota davrida ham shunday bo'lgan. Odam ota yaratuvchiga emas, yaratilgan narsaga sajda qilishni boshladi. Odam ota yaxshilik va yomonlikni bilish faqatgina tabiatni o'rganish orqaligina keladi deb o'yladi. Men o'ylaymanki, mana shu har qanday ko'p xudolikning ildizi, shu bilan birgalikda bu fanga, ilmga sajda qilishning ildizi. Bugun biz aytamizki, ilm fan bu eng yuqori hurmatga ega va aniq narsa deb. Shunday qilib biz Xudodan yuz o'girayapmiz. Biz o'zimizni va tabiatni yuqoriga ko'taryapmiz. Hattoki Xudodan ham yuqoriga ko'taryapmiz. Va bu gunohkor yo'lning oxiri o'lim. Shunday qilib, Xudoning o'zi Edon bog'iga keladi va Odam ota va momo xavo bilan uchrashib, ularga va'da beradi. Bu 15-oyatda yozilgan va Xudo aytadi: "Ayoldan tug'ilgan o'g'il ilonning boshini ezadi va shu boshini ezgan payti uning oyog'i yaralanadi. Lekin nima bo'lganda ham u ilonni ustidan g'alaba qiladi" deb. Ilon bu shaytonning bir ko'rinishi. Meni iymonim komilki, mana shu Xudoning va'dasi Injilning 3-chi kitobi Yuhanna bayon etgan xushxabarning 3-chi bobi 16-chi oyatida yozilgan. Zero Xudo olamni shunchalik sevdiki, o'zining yagona o'g'lini berdi, toki unga ishongan har bir kishi halok bo'lmasin, balki abadiy hayotga ega bo'lsin. Xudo olamni hukm qilish uchun emas, balki o'g'li orqali qutqarish uchun o'g'lini dunyoga yubordi. Mana shu o'g'il Odam ota va momo xavoga va'da qilingan o'g'ildir. Bu Iso Masihdir. U hojda azob chekdi, yaralandi, lekin shaytonning ustidan g'olib keldi. Islom tushunchasida Xudo Odam ota va momo xavoga, umuman odamzodga o'zining irodasini yuboradi. Masihiylikda esa Xudo insoniyatga o'zining o'g'lini yuboradi. Butun insoniyatni gunohdan qutqarish uchun. Yana bu yerda nima qiziqarli, e'tibor qiling. Islomda ham, masihiylikda ham Xudo Odam ota va momo xavoni yolong'och qolgan payti kiyintiradi. Musulmonlar aytishicha, bu kiyimlar bu solihlik kiyimlari edi. Musulmonlar aytishicha, mana shu solihlik kiyimi bu islomdir. Odam ota va momo xavo islomni o'ziga kiyim qilib kiyib olishi kerak. Islomning nasihatlari, islomdagi yurish-turish, kiyinish bu demak, mana shu islom nasihatlari. Muqaddas kitobda, Injilda esa Xudo qo'zini bo'g'izlaydi. Odam ota va momo xavoga qo'zining terisidan bo'lgan kiyim kiydiradi. Boshqacha qilib aytganda, bu kelajakda keladigan Isoning qurbonligini o'sha qo'zining qurbonligiga o'xshatib ko'rsatadi. Iso Masihga ishonish orqali biz uning solihligiga ega bo'lamiz. Uning biz uchun to'kkan qoni orqali biz gunohlarimizni yuvamiz. Iso Masih biz uchun qurbon qo'zisi. Keling endi 4-chi bo'limga o'tamiz. Bu yerda biz Odam ota va momo xavo haqidagi Qur'onning Qur'on ta'limoti va Qur'on qanday gapirishini va Injil ta'limotining solishtirishiga e'tibor beramiz. Ma'ruzalar yoqdimi? Eshitgan narsalardan ruhlandingizmi? Bizning loyihamiz ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Nima uchun ibodat qilish va qanday ehson qilishni 3wtvseminariya.com saytidan topasiz. Hozir men sizlardan o'qishingizni iltimos qilaman.
birodarimizdan boshlaymiz. Demak, birinchisi Qur'on nima deyishni o'qiymiz va ikkinchisi Injil nima deydi o'qiymiz. Keling, birgalikda mana shu Qur'on va Injilni solishtiramiz. Qur'on Karimda yozilishicha Adam alayhissalom jannatda yaratilgan va yerga vaqtinchalik sinov uchun yuborilgan. Injil sharifda yozilishicha Adam ota va momo Havo yerda yaratilgan va ularning yaratilishidan sababi Xudoning nomini ulug'lash va birga abadiy birga munosabatda bo'lish. Marhamat, ikkinchisini o'qing. Qur'oni Karimda yozilishicha Xudo o'zini ruhini Odam Otoga nafasini pufladi va Odam Ota shu bilan birgalikda butun tabiatning ustidan hokimlik qilish huquqiga ega bo'ldi. Injil sharifda yozilishicha Xudo o'zining ruhini insoniyatga pufladi va shu bilan birgalikda insoniyat Odam Ota va Momo Havo Xudoning suratida yaratilgan. Qur'oni Karimda yozilishicha Xudo hayvonlarni o'zi nomladi. Injil sharifda yozilishicha hayvonlarni Xudo Odam Ota nomlashi uchun imkoniyat berdi. Bu yerda biz hokimiyat tushunchasiga kelib to'xtaymiz. Demak, Qur'oni Karim bo'yicha Xudo har bir narsani nomlaydi. Injil sharif bo'yicha esa har bir hayvonlarni Odam Ota nomlaydi. Mening fikrimcha mana shu ilohiy tushuncha islom harakatining qanchalik har bir qonun qoidaga bo'ysinishini ko'rsatib beradi, isbotlab beradi. Chunki islomda Xudo nafaqat hayvonlarga nom beradi, balki u insonning hayotining har bir jabhasini qanday amalga oshirish kerakligi haqida yo'nalish bergan, nasihat bergan. Lekin Injil sharifda buning aksi. Xudo tavakkal qilsa-da bizga insoniyatga javobgarlikni bergan. O'zimizni hayotimizni boshqarish uchun javobgarlikni Xudo insoniyatning o'ziga bergan. Masihiylarning o'ziga bergan. Shuning uchun masihiy davlatlarda odamlar ko'proq ilm, bilim bilan mashg'ul. Chunki Xudo bizlarga mana shu dunyoni o'rganishni, bu dunyoni ustidan hokim bo'lishni va javobgar bo'lishni topshirgan. Biz yangiliklar topish va bu yangiliklarni nomlash huquqiga egamiz. Men bu yerda aytmoqchi emasman, islom jamiyati ilmga, bilimga qarshi, fanga qarshi deb. Yo'q, islom jamiyati asosiy o'zining vaqtini qanday qilib islomni o'rganishga va mana shu o'rgangan islomni hayotga tatbiq qilish haqida ko'proq bosh qotiradi. Bu juda ham muhim savol. Kim hayvonlarni nomlashi? Kim javobgar bu dunyoga? Keling, birgalikda davom etamiz. Qur'oni Karimda yozilishicha Odam Ota xato qilgan va o'zining tabiati bo'yicha Odam Ota yaxshi. Injil sharif aytishicha Odam Ota va Momo Havo Xudodan yuz o'girgan va ular gunoh qilgan. Gunohning oqibatida ular o'limga ega. Shundan boshlab har bir insoniyat Odam Ota va Momo Havo qilgan gunohning ta'siri ostida. Albatta, bu buyuk fojia. Biz Xudodan uzoqlashdik. Xudodan yuz o'girdik. Ibtido kitobining 3-chi bobida bu haqda yozilgan. Biz Xudodan yuz o'girganimiz. Hattoki ayollar dard bilan farzand ko'radigan bo'ldi. Bu juda ham katta fojia. Biz Xudodan uzoqlashdik. Xudo bilan begona bo'ldik va bu gunoh hamma xalqlarga, hamma madaniyatlarga, hamma mamlakatlarga tarqalgan. Qur'oni Karimda yozilishicha Xudo Odam Otoga islomni yubordi va islom nasihatlar bilan birgalikda Odam Otoni solihlik kiyimiga aylandi. Injil sharifda yozilishicha Xudo insoniyatga o'zining yagona o'g'lini yubordi va shu orqali butun insoniyatni gunohini Xudo Odam Ota va Momo Havoga qurbon qo'zining terisini kiygizdi. Bu kelajakda kelayotgan Iso Masihni ramzi edi. Marhamat, 6-chisi. Qur'oni Karimda yozilishicha Odam Ota va Momo Havo Xudoga Ka'bada sajda qilishgan va ular birinchi musulmonlar bo'lishgan. Injil sharifda yozilishicha Xudo Odam Ota va Momo Havoni ko'rish uchun osmondan Edan bog'iga tushdi. Keyingisi, Qur'oni Karimda yozilishicha Odam Ota bu birinchi islom payg'ambari. Injil sharifda yozilishicha Odam Ota va Momo Havo Xudo bilan munosabatda bo'lish uchun yaratilgan. Va keyingisi, 8-chisi, Qur'oni Karimda aynan Ka'bada Odam Ota va Momo Havo birinchi bo'lib Xudoga sajda qilishgan. Shuning uchun musulmon birodarlarimiz o'zining ibodatlar qilganlarida Ka'baga qarab sajda qilishadi. Injil sharifda yozilishicha Xudo bizni hamma joyda topadi va
u bizga munosabatda bo'lishimiz uchun murojaat qiladi. Shuning uchun masihiylarda aniq bir geografik joy yo'q sajda qilish uchun. Ular hamma joyda Xudoga sajda qilishlari mumkin. Shuning uchun ham biz Xudoning inoyatiga umid qilib va uning qurbonligiga umid qilib oldinga boramiz. Yuqorida aytib o'tganimdek, islomda tarix bu qandaydir bir yopiqlik ichidagi harakat. Xudo bizga demak islomni yubordi va biz o'sha islomga sodiq qolishimiz kerak. Hayotdagi sinovlarga bardosh berishimiz kerak va butun hayotimizni mana shu islomga bag'ishlashimiz kerak. Islomda hech qanday harakat yo'q. Islom faqat bir joyda turadi. Hattoki biz ibodat qilganimizni o'sha Ka'baga qarab ibodat qilamiz. Ka'ba bu qandaydir bir markaz. Oldinga yoki orqaga harakat yo'q. Ka'ba bu markaz, bir nuqta. Lekin muqaddas Injilda esa tarix Eden bog'ida boshlanadi va harakat davom etadi. Eng yuqori nuqtasi qayerda? Bu Yuhanna loyihachining kitobida yozilgan, vahiy kitobida yozilgan 21-22 oyatlar eng yuqori nuqtasi qayerga kelib to'xtaydi? Bu shaharda osmon shohligi yerga keladi. Bu shaharda hamma narsani Xudo quradi. Boshqacha qilib aytganda, Injil bo'yicha Xudo o'zining insoniyat tarixini Eden bog'ida boshlaydi va uni Xudo yaratgan buyuk shahargacha yetaklab keladi. Umuman tarixni Xudo yaratadi, Xudo yetaklaydi. Biz Odam ota va momo havo bilan birgalikda qolib ketmaymiz. Yo'q, biz harakat qilamiz Xudo bilan birgalikda. Biz faqat oldinga yuramiz. Xudoning buyuk rejalarini amalga oshirish uchun olg'a yuramiz. Iso Masihning ikkinchi gal o'zining shohligi bilan qaytib kelishi kutib olish uchun olg'a yuramiz. O'shanda Xudoning shohligi abadiy o'rnatiladi. Iso Masih birinchi marta yer yuziga keldi va osmon shohligini insoniyat uchun ochib berdi. Iso Masih yana keladi va ikkinchi marta kelganda bu osmon shohligi abadiy qoladi. Shuning uchun birodarlar, biz ibodat qilganimizda bizning osmondagi otamiz, sening muqaddas isming ulug'lansin deb aytamiz. Sening shohliging kelsin. Osmonda bo'lgani kabi yerda ham sening irodang bajo kelsin deymiz. Biz Xudoga aytamiz, mana shu sening shohliging, mana shu sen qurgan shahar kelsin, ertaroq kelsin, ertaroq boshlansin deb aytamiz. Shu bilan birga biz hammani da'vat qilamiz, biz bilan olg'a boring, oldinga boring deb. Shuning uchun bizning tariximizda harakat bor, biz oldinga yuramiz. Iso Masihning ummati qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, qayerda Iso Masih vas qilinsa, o'sha joyda madaniyat o'zgaradi. Masihiylik bu madaniyatni, insoniyatni o'zgartiradigan harakat. Keyingisini o'qiymiz. Islomda hayot bu bir maktab va biz mana shu maktabning o'quvchilarimiz. Shuning uchun bizga ta'limot va har xil pand nasihat kerak. Lekin Injil sharifda esa dunyo bu bir shifoxona, insoniyat bu kasallikka uchragan odamlar va bu odamlarga albatta shifokor kerak.